Молодец! Yormozor go'sht markazining sahnasida ketdik bolam. Yutsa qaysi birini olamiz, Lochinbek? 1 2 3. Ikki, ikki. Yaxshi, ikkini oladi. Bu bola aqlli bola. To'ppa-to'g'ri. Shukur akam o'g'li bo'ladi bu. Nargizaxonni o'g'li bo'ladi. Katta magazinni o'zi boshqaradi bu bola. Bittada ur, Lochin, bittada ur bolam. Imkoniyatni kutma, imkoniyatga ishonma. Bittada ur, tugat bolam. Lochinbekka omadlar tilaymiz, Lochinbekka. Sharsharadan Lochinbek ketdi. Yaxshi. Молодец! Yaxshi bolam. Молодец! Lochinbek, gap yo'q. Gap yo'q, Lochinbek. Lochinbek молодец. Qaranglar mana. Lochinbek, qara bolam. Go'sht qo'yamiz 1 kilodan ko'p. Go'sht olib qo'yamiz kam. Lochinbek mutlaq g'olib. Yaxshi bolam. Nechta o'rinda ishladi? Nechinchi ishtiroking bolam? 14 ekan shunaqa. Молодец, 14. Bolam kurashda davom etgin, kurashda davom etgin. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Necha pul bor deb o'ylaysan, bolam? 5 million bor. Молодец, ochchi qani bolam? Ikkinchi tanlov. 3 ta, 3 2 tala, 2 bo'ldi. Молодец, adashib ketibman kechir. Och bolam ketdi. Qarsak olib turamiz bolalar, qani qani. Voy, молодец. Bilmadim. Qaranglar, qaranglar ana shu joyiga. Ana shu joyiga qaranglar. Adashib to'g'ri qilgan ekan. Ana shu joyiga qaranglar, ana shu joyiga. 5 million ekan, 5 million. Qoyil, Lochinbek, qoyil. Bu videoda barcha Lochinbek ismli do'stlaringga yuborib tashla. Mana Lochinbek ismli odamlar qanaqa omadli bo'ladi. Yaxshi! Ko'rdingmi, chempion ekan bu bola. Ko'rdingmi? Yutdi. Insoncha, insoncha yetaman senga, sen yetaman.